Oybek aka, ba'zi haydovchilar поворотник yoqadi, резкий yo'lingizga o'tib oladi sizni qisib. Shu qoidalar bo'yicha tartibini tushuntirib bering. Qoidalarga ko'ra, haydovchi harakatni boshlashdan oldin, burilish yoki qayerga borishdan oldin, palasadan palasaga o'tishdan oldin hamda to'xtashdan oldin birinchi navbatda atrofga qarab, harakat xavfsizligini ta'minlagan holda, boshqa haydovchilarga xalaqit bermasligiga ishonch hosil qilgandan keyin, поворотник, ya'ni ogohlantiruvchi ishorani yoqish kerak va amalga oshirmoqchi bo'lgan harakatini boshlash kerak. Agarda atrofdagi boshqa harakat qatnashchilariga, haydovchilarga xalaqit beradigan bo'lsa, haydovchiga nafaqat поворотникni yoqish, balki harakatni umuman boshlashga ruxsat berilmaydi. Ayrim haydovchilar to'g'ri yo'llarda uchrab turadi, поворотникni yoqadi-da, xuddi поворотник ularga imtiyoz beradi deb o'ylashadi-da, boshqa harakat qatnashchilariga, haydovchilarga xalaqit berib, manevr qilishadi. Bu xavfli. Boshqa haydovchiga xalaqit berib, xavfli vaziyatni yuzaga keltirgan ayrim videolar qolardan bizning maxsus jarimalar bo'yicha dasturimizga kelib tushyapti. Misol uchun mana. Bunday qoidani buzgan haydovchilarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128/5-modda 2-qism tartibida avariya holatini yuzaga kelishi mumkin bo'lgan qoida buzarlikni sodir etganligi uchun bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravari miqdorida jarima qo'llanilishi belgilangan. Yana bir jihatni inobatga olish kerak, agarda haydovchi burilmoqchi, qayrilib olmoqchi yoki palasadan palasaga o'tmoqchi bo'lib, поворотникni, ya'ni ogohlantiruvchi ishorani yoqdimi, uning atrofidagi orqa tomonidagi boshqa haydovchilar o'zaro haydovchilik madaniyatini saqlagan holda yo'l berishsa maqsadga muvofiq bo'ladi.